O'rtoqlar, natija ana. Sekin, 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 sekin. Olindimi? E, qilliq bo'lsa, aqaba qaraymiz, ey. Hay, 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 hay. Hay, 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 молодец. Ey, kim oldi? Ikkinchisimi? Молодец. Hayajonlanmang, hayajonlanmang, hay. Omadlarni bersin mana. Qani meni qishloqlim? Qulluq bo'lsin, ey. Молодец. Bu balda qarang, o'rtoq gigantlarda, o'rtoqlari sazandi zo'rida. Akalar, 3,5 kiloni tepasida baliq bular. Kelaverasizlar. Bitta bo'lsa zo'r bo'lsin degan ovchi aka-ukalar mazza qilib dam olay. O'zimga chiqmasam, sherigimga chiqsa yordam beraman. Men mazza qilib dam olib kelaman degan ovchi aka-ukalar chetga kelaveringlar. Biz hammaga omad tilaymiz. Rizq Allohdan. Kimgadir chiqadi, kimgadir chiqmaydi. Ani Alloh biladi. Men bas. Kelaverasizlar akalar. Mana bu akamiz ikkinchi natijani oldi. Hayda bitta qishloqlim qalmag'im ko'tarib yuribdi. Qayerda bo'lsa tashlayveraman deb.